bosilmaydi. Bu yer bosilmadi deb ko'rmayman. Mana endi otlarga ham to'ylab o'tamiz. Mana bozorimga kirgan tuyalar. Assalomu alaykum. Qanday yaxshimizmi demoqchiman? Salomat. Men g'iring qilavering. Mana 10 million so'mga mana bu tuyani baholabdilar. Bu yosh tuya ekan. Erkak tuya. Xo'p, buni bozor 6 million so'mga so'rabdi. Mana bu Chiroqchi bozorida doq-doqni har bozor chiqmasak ham Cheriz bozor, ya'ni har 2 haftada bir marotaba tuyalarni kirib qoladi, tuzatiladi. Yosh tuyamiz. Shundan mana qo'chqorlarda aqincha reklamaga bo'lamiz endi. Alohida mavzuda qo'chqorni ham olamiz, otni ham olamiz. Biz ham rasmga tushdik qo'chqorni. Internetga chiqarasizlar, ha? Ha, xuddi shunday. Kuchli aytgan joyini og'zini. Mana endi mana katta otlarga o'tamiz. Mana bu qashqa otimiz ekan. Buni narxini 15 million so'mga baholabdilar. 10 yoshda ekan. Bozor 10 million 600 ming so'mga baholab. Uzoqroqda o'tmasa tif qolsa bu. Mana akamiz o'zlari ko'rib turibdilar. Aka qaydiki bu endi? Qaydan siz o'zingiz qaydan olib keldingiz? Ha, bo'ldi. Jomdan deysizmi? Mana katta otlarni so'raganlar uchun old tomondan ko'ramiz. Akacha shunday bilmaydi. Qashqasi bilan ko'rsatay buni. Katta otlar so'raydi, faqat toylar chiruvdi o'tgan bo'lar. O'zingiz aka ko'nglingiz qancha deyapti, kami bo'lsa qanchaga berib olasiz? 10 bo'lsa beraman. 10 bo'lsa bera olasiz. Bo'ldi aka, mayli. 10 million bo'lsa egalari beraver ekan. Mana navbatdagisi, navbatdagi 2 yoshli toyimiz, bu ham qashqa ekan. Old tomondan bunday ko'rsatyapman, mana qashqa. Buni egalari tomonidan 7 million so'mga, bozor esa 6 million 200 ming so'mga baholandi. 2 yosh ekan bu ot ekan, ya'ni erkak. Endi biz ham ancha shunaqadan erkakini ot deysizlar, ayolni biya, shundaymi? Shunday shunaqa baholanibdi mana umumiy ko'rinishi. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Qanaqa zotidan dedi buni endi? Qashqa Qarabayev. Qarabayev zotidan. Bular necha yoshga qachon taqilanadi bular? Bularmi? Nima uchun? Masalan, ko'pkari cholinish uchun taqilanish desangiz, 4 yoshdan 6 yoshgacha. 6 yoshdan taqilanadi. Ungacha taqilanmaydi. Shunday. Mana endi navbatdagisi 2 yoshli bunisi baytal ekan. Turisa aka, o'zim aylan olaveraman. Demak, akamiz buni 6 million so'mga baholabdilar. Bozor 5,5 million so'mga so'rabdi. Umumiy ko'rib ko'ring. Turaveraman aka, o'zim. Bular ham siznikimi? Bu ikkalasi. Bo'ldi, aytaveraman mana, bularni birdan tushirib ketayapti. Bular qanchadan deyapti? Bular 6 dan. 6 million so'm. Bularni ham kamishi 5,5. Qanchadan so'rab bozor bular? Bu ham shu 5,5 so'm. Bular nima? Bular otmi? Bular ham baytal. Bular ham baytalcha. Mana qashqa. Buni qanaqa zot deydi aka? Qarabayev. Buni shu bekor. Bu ham shu Qarabayev urug'idan. Nima Qarabayev urug'idan? Zotlar aka, mana to'ylar. Hammasi 2 yoshda. Allohni bog'lab allamaydi. Bog'lab allamaydi. Uyga borib bilmaydi, buni payg'ambar boshqacha qo'yib. Mana ot tomonda. Ko'rishing kerak. Bog'lab allamaydi. Qa ikki qorin tuqqan jiron qashqa sotiladi. Shu jiron qashqani balasi mana bu bir ikkinchi balasi mana ana bu qashqa balasi. Qanaqa bo'lgan mana? Xo'p, qanchadan? Egasi mana bu. Mana. Buni sotiladigan narxi 5 million so'm. Balasini sotiladigan narxi 4 million so'm. Bu o'rtadagisi. Ha, o'rtadagisi ham 5 million sotiladi. Buni ham olay aka. Bir men kutib turayman. Orqa tomonda bu ko'rinadilar shunday. Kerak. Chizza xulatini Forish rayonidan olib kelganmiz. Ha, yaxshi. Bular zot qanaqa zot edi bular? Qarabayev zot emas. Qanaqa bular? Qirg'izistonni
otlardan qochgan. Qirg'iz otlardan qochgan. Qirg'iziston qochgan. Bo'ldi, bo'ldi. Yo'q. Hamma ma'lumotlarni aytdingiz, mana endi ular bu tomondan olib olamiz endi. Zo'r yo'qlar bular. Sizlar shunaqa kelay, baqki. Ma, gazga ishlatib edi. Ha, baqki. Hozir, hozir. Ha, shakki. Ha, kelay. Keramizdan bu hamma yo'lda shunaqa kelay. Bu odamlar endi yetib ketaylarmi sukkaniz bular? Bilmaydi. Sa, reklaman kerakmi? Hali qolgan qolishi kerak. Aqa otlashib olmaylik, ketaylik. Mana aka rahmat. Bozor qancha so'radingiz? Bu aytgan narx so'radim bozor ham. Ha, hamma haqida. Mana endi navbatda aka, mana buni. Bu 9 yoshli baytal aka, mana buni esa 1 yoshli mana ot. Buni narxi g'azab tomonidan 5 million so'm baholabdi. Bo'ldi mana. 5 yosh. Bo'ldi mana, aka gapiravering mana. Assalomu alaykum birodarlar. Baytal yoshi 5 ta, bu ot baytal. Bo'ldi mana, 10 million deyapman. 10 million so'm deyapti, ha, bo'g'oz baytal aka, mana. Qanaqa zotdan bu? 600 metr, bay baraka. Ha? Qanaqa zotdan deysiz? Zotni Qorabayirlardan. Bo'ldi, Qorabayir zot. Orasini olib chiqqanmiz. Bo'ldi, gap. Mana bunisini, mana hozir mana savdo bo'lyapti, ikkinchisi otdi. Baytal mana 8 yosh ekan. Mana bunisi esa 3 million 200 ming so'm dedingizmi? 700. 3 million 700 ming so'm. Otdi, 1 yoshli boycha. Buni 7 million beraman. 5 million qo'lchalarini ko'rdim. Baytal g'ib bu vazba chetda bo'ldi. 4 million. Baytal bitta g'ib fikrlarimiz biroz chalkashib ketdi. Xullas bolam 48 yoshli. Ikkala tomondan 10 million so'm baholanayotgan. Bo'z baytal. Mana bunisi 1 yoshli 3 million so'mga baholanayotgan och, ya'ni erkak. Mayli aka, sog' bo'lasiz. Ikkoyam biyam. Demak, mana navbatda aksi biyachalar. Ikkoni yoshi nechchiga aka bular? 6 oylik toy. 6 oylik toychalar mana. 6 oylik toy ekan. Bozor ikkalasini bitta joyga 7.5 million so'mga. Aka, o'tiringiz, o'tiring. Men nima qilaman? Iloji yo'q. Demak, mana ikkalasini bitta joyga 7.5 million so'mga baholadi. Egalari tomonidan 4 milliondan kam narx aytilayotgani yo'q. 6 oylik ekan, hali yosh toycha. Aka qaydiki bu? Arabandaniki. Vast arabandaniki. Qattiqroq aytaman degan. Arabandi vasxot. Qayerga joy, qaysi tuman u? Chiroqchi. Qanaqa zotni dedi buni endi? Qorabayir, Qorabayir. Qorabayir zotni ko'rsa toycha. Mana navbatdagi toylarimizga o'tamiz. Navbatdagi toylarimiz bular ham mana 1 yoshga to'lgan ikkalasi ham ot ekan, ya'ni 1 yoshli toylar ikkalasi ham. Kim bu? Buni erkak deb. Erkak. Kim? Nirali. Ikkalasini bir joyga. Ha, boraman. Ikkalasini agar tushib o'z olsa 7.5 million so'mga baholandi. Keluvdikmi bizniki? Nima, internetdan bu raqamga tushirib. Shuni aytaman, mana shu ishda bu ish tirikchilik. Tamam, o'lida uni ko'zlar bilan olaylik. Olaylik. Same problem. Demak, mana mana bu qancha sotildingiz aka? 7.5 million so'mga 4 yoshli biyacha bo'g'oz aka mana sotilibdi. Mana o'zini ko'ring. 1.5 million. Qana batma, mana 1.5 million. Mana biyachani o'zini ko'ring. Qancha, endi qancha vaqtga tugagan bu? So'ramadingiz megasdan.
Yok değil mi? Hocam şimdi aldı bana ovalaya bunu. Bir de tumçuk onu tattın. Kaşka, bana şu karabeyi uzatı gelmez. Peki.